Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Xudo xohlasa, navbatdagi ishlarimizni ham tayyorladik. To'rtta ish qilganmiz, крашеный 08 kalon MDFda bo'lgan. Sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tib ketamiz. Eshiklarimiz размер i uchtasiniki 80 ga 210, bittasiniki 70 ga 210 bo'lgan. Eshiklarimiz ot серый, hozirgi kunda Narda Grey desa ham bo'ladi menimcha, xudo xohlasa. Eshiklarimiz замок lari. Eshiklarimiz mana полный резинка da. Aylanasiga резинка qilib berganmiz. Yopilganda umuman ovoz bo'lmaydi. Naqshlari ham oddiy, скромный fasonda bo'lgan. Chekkalarini mana gul ochib, xudo xohlasa, karnizlari, hamma narsalari bekam ko'z bo'lgan. Eshiklarimizda baland bo'lgan hisobiga mana to'rttadan osha-moshalar qo'yib berganmiz. Замок lari ham yaxshisidan стимул. Hop, bularga kvadratiga keladigan bo'lsak, kvadratini 950 ming so'mdan qilib berdik. Крашеный bo'yicha menimcha yo'q narx. Крашеный lar hozirgi kunda narxini bilasizlar, biz 950 ming so'mdan qilib berdik. Крашеный da oqidan zerikkan akalarimiz uchun mana shu rangni tavsiya qilib qolamiz. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli, скромный rang chiqar ekan. Buni boshqa fasonlari ham bor. Boshqa fasondagi eshiklarimiz yopiq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish установка larimiz kelishilgan holda bo'ladi. Manzilimiz Andijonda. Eshiklarimizni qalinligi 08 4.6 ga tayyor bo'ladi. Mana kesaklarning qalinligi ham 4.6 bo'lgan. Eshigimiz bilan bir xil, kesaklari, nalishning hamma narsalari, osha-osha замок lari originalidan qo'yilgan, xudo xohlasa. Ishlarimiz shu. Qo'ldan kelgancha tushuntirdik. Yana tushunmagan narsalar bo'lsa, qiziqtiradigan ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, nomerlarga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xuddi shu nomerimizda Telegram ham bor. Telegramdan yozadigan bo'lsanglar ham batafsil ma'lumot beramiz. Buni ranglari ham, fasonlari ham juda ham ko'p. Tanlaganinglardan xudo xohlasa chiroyli qilib uylargacha olib borib, установка, доставка larni qilib beramiz kelishilgan holda. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani uyiga shunaqa ishlar nasib qilsin. Telefon qilsanglar, xudo xohlasa, xizmatdamiz, chiroyli qilib beramiz.